Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika'da iqtisodi oqsagani bilan saxovatpesh insonlar ko'paysa ko'paydiki, aslo kamaygani yo'q. Yaqinda o'tkazilgan ommaviy so'rov natijalariga ko'ra, o'tgan yili shaxs va kompaniyalar qilgan xayriya miqdori 6,5% ga oshgan. Qimmatbaho qog'ozlar bozori jonlangani bunga asosiy sabab. Xayriya tashkilotlari ommaga murojaat qilib, mehr ulashish ko'p jihatdan o'z topgan tutganingizni nochorlar bilan baham ko'rishdir deya undamoqda. Odil Ro'zaliyev bu borada hikoya qiladi. Har hafta Virginia shtatining Arlington shahrida bir guruh qariyalarga xayriya ulashiladi. Konserva, sut mahsulotlari, muzlatilgan go'sht. Bu siz Marylandiya kabi yo'qsil otaxon va onaxonlar og'ir ahvolda qolgan bo'lar edi. Chiqimlarimiz ko'p, ayniqsa oziq-ovqat va dori-darmonga ko'p pul ketadi. Yaxshi insonlar bor, biroz pul tejab, keyingi oy yetkazishimiz mumkin. Arlington oziq-ovqatni taqsimlash markazi turli kompaniya va shaxslardan olingan yegulik bilan 3000 odamni ta'minlab turadi. Iqtisodiy qiyinchiliklarga qaramay xayriya miqdori 26% ga ko'paydi. 1 million dollardan ko'p pul to'plandi. Aloy Mihalik kabi donorlar yo'qsillarga muntazam ravishda yordam berib turadi. 4 yildan beri xayriya qilamiz. Men va rafiqam har safar yordam hajmini oshirishga harakat qilyapmiz. Markaz rahbari Charles Mengning aytishicha, shunday odamlar bor ekan, oziq-ovqatga ehtiyojni qoplash osonlashadi. Har bir tashkilot himmatiga qarab ish tutadi. Odamlarni oziq-ovqat va boshpana bilan ta'minlovchi guruhlar o'tgan yili donorlardan yetarlicha yordam oldi. Ammo aholidan boshqa narsalar qabul qiladigan tashkilotlarning ishi yurishmadi. Xaloskorlar armiyasi shular jumlasidan. Bu nasroniy tashkilot AQSh bo'ylab yiliga 32 million odamga yordam beradi. Rojdestvo bayramidan oldin odatda ko'p xayriya to'plashadi, ammo o'tgan mavsumda ko'zlangan rejadan 25% kam pul yig'ildi. Stiv Morris, tashkilot vakili. Shuncha odam ishsiz qolib, to'lovlarni yopolmay uylaridan ayrildi. Har doimgi donorlarimiz o'zi ham og'ir ahvolga tushib qolgan. Yirik korporatsiya va mahalliy bizneslar ham xaloskorlar armiyasiga yordamini qisqartirib, tashkilot Washington va Amerika bo'ylab 3000 joydagi dasturlari kesilmasligi uchun faoliyatini yangidan rejalamoqda. Aslida biz aynan shunday og'ir kunlarda faoliyatni kuchaytirishimiz zarur. Ammo hozircha buning iloji bo'lmayapti. Do'konlarimizdagi tushumga qarab ham xayriya kamayganini ko'rish mumkin. Ko'p rastalar bo'shab qolgan. Xaloskorlar armiyasi do'konlari aholidan turli buyumlarni bepulga olib, arzon narxda sotadi. So'ng esa tushgan pulni xayriyaga ishlatadi. Biroq hozir nafaqat do'konlar, balki do'kon ombori ham ancha bo'shab qolgan. Mebel va kiyim-kechak kamaygan. Odamlar, deydi tashkilot vakillari, eski buyumlaridan ayrilishga shoshmayapti. Iqtisodiyot hamon tanazzulda ekan, muhtoj odamlar talaygina. Bolalarimizning kiyimlarini olib keldik. Ko'p kiyilmagan. Biror oila ulardan foydalanar. Ba'zi tashkilotlar xayriya joriy yilda ko'payishidan umidvor. Aks holda, deydi rasmiylar, yo'qsillarga yordam berayotgan ayrim dasturlarni qisqartirishga to'g'ri keladi. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun.